The cat sat on the Hello my dear friends. welcome to my channel assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz sizlar bilan ingliz tilidagi zamonlar video darsliklar to'plamining mana bugun 8 qismiga ham kelib qolibmiz azizlar bugungi darsimiz biroz murakkabroq bo'ladi sababi bu mavzu asosan advanced english uchun mo'jallangan, ya'ni biroz yuqoriroq darajadagi o'quvchilar uchun mo'jallangan Uh, mavzu hisoblanadi ya'ni uni biz boshlang'ich uh, darajalarda uh, o'tmaymiz va uh, ishlatmaymiz ham shuning uchun eng avvalo mana shu uh, bugungi biz o'tadigan zamonni yaxshilab tushunib olish va boshqa zamonlardan farqlay olish uchun albatta the past simple tense zamonini the present perfect simple zamonlarini aniq va ravshan yodlab qay hollarda ishlatiladi qay hollarda ishlatilmaydi buni yaxshilab anglab olish kerak azizlar agar tayyor bo'lsangiz darsimizni boshlaymiz dars avvalida iltimos qilgan bo'lardimki agar iloji bo'lsa daftar va ruchkalaringizni olib dars davomida o'zingizga kerakli kelajakda kerakli bo'ladi deb hisoblaydigan qismlarini yozib borsangiz azizlar chunki bu video darslikni siz qayta qayta, qayta ko'rish niyatingiz yo'q albatta vaqtingiz ham bo'lmasa kerak va agar daftaringizga kerakli qaydlarni yozib qo'ysangiz albatta bir kun kerak bo'lganida ochib qarab tezgina bugungi biz o'tadigan mavzuni eslab olasiz azizlar <laughs> va albatta eslatib o'tishim kerakki ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti azizlar bu nashriyot respublikada o'zining sifati bilan ajralib turadi u yerda siz eng sara kitoblarni va o'zingiz sevgan barcha kitoblarni topa olasiz eng muhimi esa hozir ular mening obunachilarimga chegirmalar berishmoqda u yerdan kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytsangiz chegirmani olasiz azizlar nega the past perfect simple tense zamoni murakkab hisoblanadi sababi u the present perfect simple tense zamonining o'tgan zamon shakli bu de nima degani deyotgan bo'lishingiz mumkin sababi biz the present perfect simple tense zamonini o'tayotganimizda u yerda biz aytgandik the present perfect simple tense zamoni o'tgan zamon bilan hozirgi zamonni bog'lovchi bir bir bilan uzviy bo'lgan yangi xabarlarni beradigan zamon degandik to'g'rimi ha va qolaversa the present perfect simple tense zamonida yaqindagina ya'ni yaqin o'tmishda sodir bo'lgan ish harakatlari ifodalanadi xo'sh unda the past perfect simpletes nima keling avval biz the past simple tense tenseni o'zini eslab olamiz ya'ni uh, the past perfect simple tense dan avval the past simple tense ni yaxshilab bilib olish shart azizlar to'liqroq ma'lumot uchun mana bu ə, ilova orqali bizning o'sha the past simple tense zamonimizga qaytib chuqurroq o'rganib olishingiz mumkin hozir esa men qisqacha eslatib o'taman the past simple tense zamoni bu oddiygina o'tgan zamon undagi ish harakatlari o'tgan zamonda bir nuqtada sodir bo'ladi yoki qayta qayta takroriy sodir bo'ladi bu qanday harakatlar masalan kecha biron bir ish qildim masalan deylik agar siz besh daqiqa oldin ham biror bir ishni qilgan bo'lsangiz bu albatta the past simple bo'ladi sabab ish harakati o'tib ketdi hatto bir soniya avval bajarilgan bo'lsa ham ish harakati tugab bo'ldi ya'ni bajarib bo'lindi o'tgan zamonda qolib ketdi shu sababdan bunday holatlarda ya'ni ish harakati o'tgan zamonda bajarilib o'sha şey yerda qoladigan ya'ni natijasi ham o'zi ham o'tgan zamonda sodir bo'ladigan ish harakatlariga biz the past simple tense zamonini ishlatamiz bu yerda bizga eng asosiy kerak bo'ladigan uh, so'z turkumlaridan ya'ni o'sha şey gap bo'laklaridan biri bu verb two agar irregular verbs jadvalimizda uh, verb to ya'ni bizga kerakli bo'lgan fe'lning verb to shakli bo'lmasa u regular fe'l hisoblanadi va biz unga di yoki idi qo'shimchalarini qo'shib uning o'tgan zamon shaklini yasab olamiz azizlar eslab oldikmi albatta offarin azizlar endi esa keling the past perfect simple tense haqida gaplashamiz a yo'q yo'q to'xtang undan oldin the present perfect simple tenseni eslab olamiz demak the present perfect simple tense bu o'tgan zamonda bajarilgan ish harakatining hozirgi zamonga bo'lgan natijasi ya'ni hozirgi zamonda bo'lgan natijasi misol uchun yaqindagina sodir bo'lgan ish harakati masalan i have just finished my homework men sizga xabar beryapman что što... e, yaqindagina ish harakatini bajarib tugatganimni ya'ni uyga vazifamni bajarib bo'lganimni i have just finished my homework bunda ish harakati o'tgan zamonda sodir bo'lyapti lekin uning natijasi aynan hozirgi zamonda ya'ni mening uyga vazifam bajarilgan u tayyorgina turibdi ana endi keling mana shu ikkita zamonni ya'ni the past simple tense va the present perfect simple tense zamonlarini birlashtiramiz qanday qilib the past perfect simple tense zamoni ham o'tgan zamonda sodir bo'lgan ish harakati lekin uning muhim jihati shundaki u the past simple tense zamonidan oldinroq sodir bo'ladi demak biz the past perfect simple tense zamonini the past simple tense zamonidan ham oldinroq sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatamiz azizlar misolga e'tibor qiling laziz arrived after we had had a dinner. ya'ni bu yerda laziz qachon yetib keldi qachonki biz tushlik qilib bo'lganimizdan keyin ya'ni biz avval tushlik qildik keyin esa laziz keldi tushunarlimi demak past simple zamonidan oldin sodir bo'lgan ish harakatlarini biz doim the past perfect simple tense zamonida ifodalaymiz azizlar ikkinchi qoida bor ya'ni birinchisi biz the past perfect simple tense zamonini past simple zamonidan oldin sodir bo'lgan ya'ni o'tgan zamondan biroz oldinroq vaqtda sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatsak yana biri aniq ya'ni o'tgan zamonda aniq bir belgilangan vaqtdan oldin sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatiladi bu qanday misol gapga e'tibor bering it had started to rain by 9 p.m. yesterday ya'ni kecha soat 9 gacha yomg'ir yog'ishni boshlab bo'lgandi ya'ni bu yerda bizda specific time in the past bor ya'ni o'tgan zamonda aniq bir vaqt yesterday 9 pm kecha soat 9. va mana shu bizning specific time ya'ni o'tgan zamondagi aniq bir vaqtimizgacha ish harakati ya'ni yomg'ir yog'ishni boshlab bo'lgandi bir ish harakati boshlanib bo'lgandi azizlar o'ylaymanki biroz bo'lsa ham tushunib oldingiz azizlar bir narsani esdan chiqarmang the past perfect simple tense zamonining ikkinchi qismi doim the past simple tense bo'ladi ya'ni hozirgi tuzgan gaplarimizga o'xshab masalan uh, laziz arrived after we had had dinner ga o'xshab uh, bu yerda gap ikki bo'lim ikki qismdan uh, iborat ya'ni birinchi qismida laziz arrived ikkinchi qismida esa we had had dinner va mana shu uh, laziz arrived doim past simple simpleda ya'ni the past simple tense zamonida strukturasida yoziladi azizlar doim yodingizda tuting ana endi esa yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun keling bir ikkita uh, o'quvchilar tomonidan ko'pincha yo'l qo'yiladigan xatolarni ko'rib chiqamiz misol uchun uh, gapga e'tibor bering nodir was late because he missed the train nodir kech qoldi chunki u poyezdni o'tkazib yorgandi. xo'sh qani bu yerda xato nima deb o'ylaysiz nodir was late. bu past simple simpleda yozilgan lekin ikkinchi qism ya'ni because he missed the train esa xato sabab u nega kech qoldi chunki u poyezdni o'tkazib yubordi ya'ni agar u poyezdga kech qolmaganda edi u vaqtida yetib kelardi demak qaysi ish harakati birinchi sodir bo'ldi albatta u poyezdni o'tkazib yuborgani birinchi sodir bo'ldi demak o'tgan zamonda sodir bo'lgan ish harakatlariga biz the past simple tense zamonni ishlatamiz lekin the past simpledan ham oldinroq sodir bo'lgan ish harakatlariga the past perfect simple tense ishlatamiz qayerdaki mana bu gapimizni biz mana bu shaklda to'g'irlab olishimiz shart nodir was late because he had missed the train nodir was late because he had missed the train nodir kech qoldi chunki poyezdni o'tkazib yuborgandi tushunarlimi ana endi ikkinchi misolimizga qaraymiz i didn't know that he left. i didn't know that he left. uni ketganini bilmagandim xo'sh men bilmaganim birinchimi yoki u ketgani birinchimi albatta u birinchi ketadi keyin uning ketganini men bilmayman to'g'rimi shuning uchun bu yerda biz avvalroq sodir bo'lgan ish harakatiga past the past perfect simple tense zamonni ishlatamiz va uh, undan keyingi sodir bo'lgan ish harakatiga the past simple tense zamonni ishlatamiz demak qani gapimizni to'g'irlashga harakat qilaylikchi i didn't know men bilmadim bilmagandim That he had left he had left u ketganini men bilmagandim mana shu misollardan ham gaplar qanday tuzilishini ya'ni constructions qanday gaplar tuzilish uh, ketma ketligini o'zingiz tushunib oldingiz keling bir ko'rib chiqamiz e'tibor bering uh, the present perfect simple tense zamonida subject have has verb three and then object bo'lar edi to'g'rimi bu zamonimiz present emas balki past bo'lganligi ge, uchun ham biz have ning had shaklini ya'ni have bu presentdaku uning past ya'ni had shaklini olamiz shunda formulamiz subject had verb 3 object shakliga o'zgaradi xo'sh savol so'zlarini qanday tuzamiz eslab ko'ring albatta azizlar offering you are the greatest students ever so hadni oldinga o'tkazamiz albatta har doim so'roq gaplarimizda yordamchi fe'llarimiz egadan oldinga o'tadi azizlar ya'ni had subject verb 3, object, question mark. In endi inkor gap tuzib ko'ringchi ya'ni inkor gapning uh, strukturasini aytingchi albatta not negative yuklama bizga kerak bo'ladi azizlar ya'ni subject had not verb 3 object Perfect job. Great azizlar ana endi esa o'zimiz mustaqil tarzda gaplar tuzamiz va izohlarda yozamiz azizlar ana endi esa bir qaytarib o'taman demak the past perfect simple tense zamoni o'tgan zamondan oldinroq sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatiladi yoki o'tgan zamondagi bir aniq vaqtga vaqtgacha sodir bo'ladigan ish harakatlari uchun ham ishlatiladi va bu yerda gapimiz ikki qismdan iborat bo'ladi ko'pincha va uning ikkinchi qismi birinchisi the past perfect simple tense bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi albatta the past simple tense bo'ladi azizlar buni yodingizdan chiqarmang va albatta yasalishi juda ham oson ya'ni the present perfect simple zamoniga o'xshab oddiygina tuziladi faqatgina biz bu yerda have has larni olib tashlab o'rniga uning o'tgan zamon shakli ya'ni ikkinchi shakli hadni ishlatsak bo'ldi azizlar Keywords esa ya'ni esingizda keywords clue words. keywords clue words. kalit so'zlar g javob ular o'zgarmaydi ya'ni perfekt zamonlarida biz bir xil kalit so'zlarni ishlatamiz ular esingizda agar esingizdan chiqqan bo'lsa hoziroq the present perfect simple tense zamoniga o'ting ya'ni zamoni tushuntirilgan video darsligimizga o'ting va u yerdan yozib oling o'ylaymanki daftaringizga allaqachon yozib olgansiz va yodlab ham olgansiz g jabb so now I want to conclude my video ana endi esa darsimizga xulosa qilib video darsni video darsni tugatmoqchiman azizlar va albatta tushunmagan yerlaringiz bo'lsa va har qanday savollaringiz bo'lsa albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar eslatib o'taman ushbu video darsliklar to'plami 10 ta qismdan iborat va bugun biz 8 qismini o'tdik agar siz avvalgi qismlarni ko'rmasdan hozir mana bu video darsni ko'rayotgan bo'lsangiz kanalimda yangi bo'lsangiz avvalambor subscribe tugmasini bosing va mana shu English Tenses playlistiga kirib u yerdan ketma ket barcha zamonlarni osonidan qiyiniga qarab ko'rib keling azizlar o'ylaymanki keyin ingliz tilida zamonlar bilan hech qanday muammoyingiz bo'lmaydi va eslatib o'taman ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ular mening obunachilarimga chegirmalar qilib berishmoqda azizlar agar kitob xarid qilayotgan bo'lsangiz the muallima yigirma promokodini aytsangiz ular sizga chegirma qilib berishadi demak bugungi mana shu video yoqqan bo'lsa like yoqmagan bo'lsa dislike tugmasini bosishga majburmiz azizlar juda ham yoqqan bo'lsa do'stlaringiz bilan bo'lishing azizlar keyingi video darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling